To'rtta stol o'tiraveringlar, xohlagan joylarga. Fotoapparatni Moragan bora berib yuboraman, qo'ldan ko'chaga olib chiqib. Fotoapparatni gazni olib chiqib tursin. Yaşırganım bir ko'zida tabassum qadam bir ko'zida g'amni yashirgan goho shoda goho ko'ngli kami o'shali mening onam bo'ladi goho shoda goho ko'ngli kami
o'shal mening onam bo'ladi. Sochlari qirov, yig'lab turib, yig'lasa birov. Suv so'rasam, chavutlar darov, o'shal mening onam bo'ladi. O'shal onam bo'ladi. Mehmonini kaftida kutgan farzand uchun haddini butgan. Mehmonini kaftida kutgan farzand uchun haddini butgan. Goho shodon, goho ko'ngil kami, o'shal mening onam bo'ladi. Goho shodon, goho ko'ngil kami, o'shal mening onam bo'ladi. Bir ayol bor yer yuzida, o'shal mening onam bo'ladi. Duo borim har bir so'zida, o'shal mening onam bo'ladi. Hayot qushab xuddi o'ziga, o'shal mening onam bo'ladi. O'shal mening onam bo'ladi. O'shal bizning onamiz bo'ladi. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, mana bugungi tabriklarimizni ham boshladik. Yana bir go'zal xonadonni mana shunday fayzli oqshomiga tashrif buyurganmiz. Yanada jo'shqin va maftunkor qilish maqsadida jamoamiz bilan birgalikda onajonimizni xursand qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting, biz sizlar uchun doimo harakatdamiz. Qani ketdik. Xonimlar va janoblar, mana shunday fayzli betakror kechamizni aziz mehmonlari, sizlarning guldiroz olqishlaringiz ostida mana shunday go'zal kechamizni
qahramoni bo'lgan mehribon duogo'y onajonimizni Mavluda ayamizni qarsaylar ostida taklif qilamiz. Keling onajon. Tavallud ayollar muborak bo'lsin. Muborak muborak, baxtli kunlarni ko'rish, har gal qo'shil muborak. Muborak muborak, tug'ilgan kun muborak, baxtli kunlarni ko'rish, har gal qo'shil muborak. Rahmat. Barchalaringizga to'g'ridan rahmat aytamiz. Assalomu alaykum onajon. Sizni yaxshi kuningiz bilan, tavallud ayomingiz bilan chin qalbimizdan muborakbod aytamiz. Mana shunday go'zal kuningiz, albatta mana shunday mehmonlar bilan o'tayotganidan biz juda ham xursandmiz. Albatta biz farzandlar, nabiralar, yaqinlar, onajonlarimizning mehrini ostida mana shunday yaxshi kunlarga yetib kelyapmiz-da. Quyosh qadar mehrining nuri, dunyolarda umrimning mazmuni, gullar sochlarining shirin ifodalari bugun onajonimni tug'ilgan kuni. Qaldirg'ochday boshimda girjon, baxtim ko'rib baxtlidir har on. Aziz jonim bo'lsinlar omon, bugun onajonimni tug'ilgan kuni. Borligi sabab yasharman quvnab, o'sib ulg'aydim bag'rida yayrab. Kulgusi bayram, baxtimga hamdam, yuz yoshlar bilan yuzlashsin onam, onajonim gulu rayhonim, mehribonim tug'ilgan kuni. Onajonim, jonu jihonim, bugun onamni tug'ilgan kuni. Onajon, yana bir bor tug'ilgan kuningiz. Tavallud ayomingiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Albatta bugun sizni mana shunday go'zal kechangizga ajoyib surprizlarni tayyorlagan sizni mehribon insonlaringiz. Albatta mana shu kunga yetib kelgunizcha qancha mehnat, qancha zahmat, qancha qiyinchilik bo'lsa, hamisha siz yoningizda bo'lgan, sizni qo'llab-quvvatlagan, sizni mehribon insonlaringiz. Bu sizni farzandlaringiz, Zafarjon akamiz, Azamatjon akamiz, Ahrorjon akamiz, Azimjon akamiz va sizni erkatoy qizingiz Fazilat opamiz, kelinlaringiz, nabiralaringiz bugun sizga ajoyib lahzalarni, unutilmas onlarda hadya qilmoqda va ayni damda qo'llarida go'zal sovg'alar bilan qachon onajonimizni qutlarkanmiz deb davramizni intizorlik bilan kutmoqda. Biz esa go'zal musiqalar bilan sizni mehribon farzandlaringizni yoningizga taklif qilamiz. Marhamat, sovg'alarimizni oling. Dardlaringiz to'shib soching yayrasin dil, armonlarga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadya etdi qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqinlashib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Baxtimizga onajonlarimiz sog' bo'lsin. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar bidog'ida xo'rlanishlar, ko'rib qo'ysin ko'ksim tutgan shu tanishlar. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona, ko'ngli tutib ketar edi nigoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz, ijobatim topilmoqchi duoyingiz. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona, hammasi
Bana keldi onam hammasi borligingiz ona hammasi sizni duoyingiz ona baxtimga omon bo'ling xasta bo'lmang onam hammasi sizni borligingiz ona hammasi sizni duoyingiz ona baxtimga omon bo'ling xasta bo'lmang baxtimizga onajonlarimiz Go'zal sovg'alar bilan, go'zal tilaklar bilan onajonimizni mana shunday yaxshi kunni yanada betakror qilgan barchaga kattakon rahmat aytamiz onajon. Qaynolar ham keladi tabriklashga. Sizni yaqinlaringiz, ukajonlaringiz sizni tashvishsiz tashrif buyurishlar rahmat xabaringizga davramizni kengaytiramiz. Suratlarga biz alohida taklif qilamiz, iltimos. Chunki bizning surprizlarimiz hali davom etadi onajonimiz uchun. Rahmat hammalaringizga. Onajon, sizni farzandlaringiz juda ham yaxshi ko'radi. Va mana shu biz ovsinlarimizni, yaqinlarimizni albatta taklif qilamiz. Hammasi vaqt soati bilan. Rahmat hammalaringizga. Sizda qancha qiyinchiliklarni yengib o'tgan, bedor tunlarni o'tkazgan bu bizning mehribon onajonimiz. Biz farzandlar esa gohida dunyo tashvishlari bilan ovora bo'lib, onajonimizni unutib qo'yyapmiz. O'zimizni nodon so'zlarimiz bilan ularni beozor ko'ngillariga ham shikast yetkazib qo'yyapmiz. Onajon, biz nodon farzandlaringizni kechiring. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bizning baxtimiz, boyligimiz, boshimizdagi tojimiz faqatgina sizsiz deya siz uchun ajoyib she'riy satrlarda ham tayyorlashdi. Ayni damda musofirda bo'lsa ham sizni o'g'illaringiz siz uchun ajoyib surpriz she'rlarni ham tayyorlashdi. Ona, qarang yillar o'tmoqda. Yuzlaringiz go'zal, ajoyib, qo'llaringiz surtday ko'zimga. Sizga farzand bo'ldikmi loyiq? Ona, yuring birga bozor boramiz. Olib beray gulli ko'ylaklar, etagida jimjimador nim, pushti go'zal oq kapalaklar. Ona, diydoringiz sog'indim bugun. Ko'zlarimdan yoshlar to'xtamas, olam bir yon, o'zingiz bir yon, hech bir inson sizga o'xshamas. Ona, hech qiymat yo'q dunyoda, diydoringiz dilimga malham. O'zi yemay bizga yedirgan har luqmani ko'rgansiz baham. Ona, aylanamiz keng ko'chalar, kabobxo'rlik qilamiz bugun, mayli qolsin dunyoning ishi, diydoringiz har nedan ustun. Ona, mehribonim, jannatim sizsiz, boyligimsiz, tillolarga sengsiz, siz baxtimsiz, dunyoyimsiz, siz pokisor, qalbi bag'raki. Ona, aytganmanmi bir so'zni dildan, balki xo'rman, buni bilaman. Bugun qalbim hayqirib aytar, sizni juda yaxshi ko'raman. Onajon, ayni damda sizni mehribonlaringizdan, akajonlarimdan, opajonimdan faqatgina bitta narsani iltimos qilaman. Akajonlar, opajon, sizlarning duogo'ylaringiz, jannatlaringiz yonlaringizda. Onajon, men sizni judayam yaxshi ko'raman deb mahkam quchoqlab yuzlardan o'pib qo'ysizlar. Marhamat. Mana bu qarsaklar sizlar uchun. Rahmat bozor. Hayotingizni yanada shirinlashtirish maqsadida farzandlaringiz tomonidan tayyorlangan ajoyib shirinligimiz, ya'ni tortimizni sizga taqdim etamiz. Marhamat. Bugungi kechamizni qirolichasi, ya'ni onajonimizga atalgan ajoyib surpriz shirinliklarimizni gulroz olishlar bilan shirinligimizni keyinroqqa qoldiramiz. Iltimos, chetroqqa olishlaringizni so'raymiz va biz onajonimiz uchun yana bir surpriz tayyorlaganmiz. Bu surpriz ham onajonimizning mehribon farzandlari tomonidan ajoyib surpriz. Toshkent shahridan tashrif buyurgan
ajoyib surprizimiz biz davramiz markaziga taklif qilamiz. Faqatgina onajonimiz uchun. Marhamat. Tashrif buyurgan, poytaxtimiz Toshkent shahridan tashrif buyurgan, albatta ayni damlarda ijtimoiy tarmoqlarni portlatib kelayotgan xushovoz hofizamiz Shirina Zaitovani gulduros olqishlar bilan davramizga taklif qilamiz. Rahmat, avvalambor assalomu alaykum deyman. G'oyatda xursandman barchalar bilan ko'rishib turganimdan. Ma'buda ayajonimizni chin qalbimdan tabriklayman. Qayerdalar? Assalomu alaykum. Chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. O'ylagan hamma orzu niyatlaringizga erishishingizni tilab qolaman. Farzandlaringizni, nevaralaringizni hammani rohatini ko'rib yurishingizni tilayman. Dunyodagi eng chiroyli tilaklarim bugun siz uchun va bugungi qo'shiqlar ham siz uchun yor bo'lishini tilab qolaman. Hozirgi qo'shig'imiz onajonlarimiz uchun yangraydi. Ana endi siz uchun, yaqinlaringiz uchun shu qo'shiqlar bo'ladi. Barchalarni raqslarga taklif etamiz. Marhamat. Yoqar ko'zlari daryo, bo'lar ko'nglimda paydo, so'zlari manam nigohim, bunchalar go'zal dunyo. Tingla so'zlarim samo, to'lib ko'kda oy momo. Mayli qiyna jonimni, muhabbat bo'lsin xato. Oh
Omade, omade, xush omade, qutqargan.
Rahmat. Kattakon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har doim shunaqa chiroyli, go'zal, yaxshi kunlarda ko'rishish hammamizga nasib etsin. Oyijonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat. Samoyo sevmisan Dilbarim xushbo'y tarab o'tgan Samoyo sevmisan Suvlidan gullar aro qalqiyo sevmisan Suvlidan gullar aro qalqiyo sevmisan Samoyo sevmisan Dilbarim xushbo'y tarab o'tgan Samoyo sevmisan Dilbarim xushbo'y tarab o'tgan Samoyo sevmisan Xonadonimizni sarvarir Sabanda buluttu Sonabında arir Özün sadır kalbime Gitme kızım elleri Cinnesi var yavrusun Suyuna mağari Bana bir baba Bana bir baba Bana bir baba Bana bir baba Ahır işte geçti Gülüm buldu bir karar
Boşlar, çilekli
canım alamda Aylan bir yagonamga Mehr bilan gülüşlaring o'xshaydi-da onamga Hech roji yurakni ayro qo'ymasin Sevgimizga qarshilar bunda o'ynasin Eshik oshiq oshig'i chillaydi yo'q Tunda oshiq-oshiqlar chillaydi yo'q Sendek qizni ko'nglini ololmasam Majnun olam meni aslo kechirmaydi Chillaydi yo'q Mahallamning boyqizi, orzuyimning yulduzi Yor aytib ko'changan olib ketdilar kunduzi Yangi hayot boshlanadi, yana orzu boshlanadi Yangi kuyovday qilsay kelib ko'zi yoshlanar Hech bir oshli yurakni ayron qo'ymasin Sevgimizga qarshilar to'yda o'ynasin Eshik oshiq-oshig'i chillaydi yo'q Tunda oshiq-oshiqlar chillaydi yo'q Sendek qizni ko'nglini ololmasam Majnun olam meni aslo kechirmaydi Eshik oshiq-oshig'i chillaydi yo'q Tunda oshiq-oshiqlar chillaydi yo'q Sendek qizni ko'nglini ololmasam Majnun olam meni aslo kechirmaydi Har barada gunoh xonasi bilansiz Qaysi faring gulchining meni bilan olsin Qaysi sada gulchining gavhar shahvolsin Qaysi o'tin olsin nobayda olsin Qaysi chaman zorining nodai gulini olsin Söylemay sana kimni sever yolsin Amangiz boy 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 Amangiz boy boy Amangiz boy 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 Amangiz boy boy Hey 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 Ahmet yanımdadır Bağlar sarıyorum Lale bir aşkıdır Mümkün bağırlar Çünkü çaman sarıda Bulsa yüzü gül paşa Dağlası beyler üzüldü Mümkün bir kanıma Söyleme ey sana Kimini sever yarısı Ala kız boy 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 Ala kız boy boy Ala kız boy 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 Ala kız boy boy Bir gece yapmana bir mehabette ya Hamra yoldaşsız parça üstlendim Gülümeyi sanıma Bursa gelmeyim
onaxonlar, hurmatli ayollar, bugun mana shunday chiroyli bir tadbir bo'layotgan ekan. Bugun mana shunday chiroyli davramizga Mavlida onajonimizni yubileylariga hurmat va e'tibor bilan farzandlari, o'g'illari Azim akamiz bir necha san'atkorlarni tashrif buyurishini so'rab, demak bizga murojaat qilgandi. Mana shu san'atkorlar birin-ketin davramizga tashrif buyurmoqda. Hozir sizlar uchun Shahrazim Toshkent shahridan tashrif buyurgan barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Gunesha xonimni davramizga taklif qilamiz va ularning chiroyli qo'shiqlariga sizlarni davramizga taklif qilamiz. Marhamat, davramizda Gunesha Guldiroz qarsaklari bilan. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar deymiz onajonlar, singillar. Qadaminglarga hasanotlar bo'lsin. Bugun juda ham chiroyli kun. Onajonimizning ismlari nima edi? Mavlida opamiz, qani siz? Men sizni bitta ko'ray. Juda ham baxtli ayol ekansiz. Ko'z tegmasin onajon. Boshingiz omon bo'lsin. Mana shu 4 o'g'lingiz bor ekan. Sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat onajon. Farzandlaringiz boshlariga ko'targan holda onajonimni meni borib tabriklaysiz deb ishonmaysiz, Toshkentdan uyg'otib olib kelishdi. Mana shu akalarga bitta guldiroz qilib qarsiylar chalib qo'yasizlar. O'g'illaringiz boshi omon bo'lsin. Sog' salomat bo'lsin iloyim. Farzandlarini baxtiga sog' salomat bo'lsin. Sizni baxtingizga sog' salomat bo'lsin. Azim akam, Ahror akam Amerikadan, Zafar akamiz har doim mana shunaqa sog' salomat yurib, iloyim farzandlaringizni baxti kamolini yana ko'rib yurishlik sizga ham umr bersin. Sizni ham yoshlaringizga biza ham yetib yuraylik. Mana shunaqa chiroyli farzandlarni tarbiya qilishga bizaga ham nasib qilsin. Sog' salomat bo'ling. Yuzingizdan nur yog'ilib turibdi onajon. Bitta chiroyli qo'shig'imiz bor. Agar ruxsat bersanglar, mana shu onajonimiz uchun guldiroz qarsiylar ostida onajonimizga chiroyli mana shu davraga borib aytib beramiz. Rozimisiz ona? Ketdik. Mana shu telefonni olib qo'yinglar mendan bolalar. Mana. Ketdik ona. Canım
onajonlari yaqin qarindoshlar bilan, opa-singillar bilan, qo'ni-qo'shnilar bilan, kelinlar bilan, nabiralar bilan, qudalar bo'lsa qudalar bilan birgalikda go'zal raqslarga taklif qilamiz. Sho'xidan bosamiz. U opam o'zingga o'xshaysiz. Gazini bosing. Qani ketding. Sho'x qo'shmasdan uchun. Yetti osmonga yetsin
Ana endi onajonlarimizdan bitta taklif tushyapti. Shuning uchun akajon xafa bo'lmaysiz, onajonlarni bugun tug'ilgan kuni. Agar o'ynaymiz desangiz davom ettiraveramiz hali. Adak baribir davom etadi. Onajonlarning bitta iltimosi bor-da, o'sha iltimosni bajaraylik, keyin qolgani bo'ladi. Onajonlarimiz hozir iltimos qildilar, biz o'ynab charchadik. Senim bitta mazza qilib eshitadigan, mazza qilib dam olib o'tiradigan qo'shiqdan aytib bering. Sal nafasimizni rostlab olaylik, undan keyin yana gazini bosamiz dedilar.
O'shaning uchun onajonlarimiz bitta chiroyli o'tirib issiq choylarni ichib, chiroyli qo'shiqdan bahramand bo'lasizlar, undan keyin gazini bosamiz. Kelishdikmi? Qo'shiq sizlar uchun. Onajonni tabriklab qo'yamiz. Agar onajonimiz 100 yoshga kirsin, desalar qo'linglar. Agar ovqatdan, choydan bo'sh bo'lsa, bitta gudros qilib xatira chalib qo'yasizlar. Ey yashaylar, sizlarning ham uylarda yaxshi kunlar bo'lsin, bizga o'xshagan chiroyli qizlar borib, maza qilib qo'shiqlar aytib bersin. Sog' salomat bo'linglar, onajonlarimiz uchun bitta eshitiladigan qo'shiq. Sog' salomat bo'linglar, onajonim 100 yoshga kiring. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin. Mana shu qo'shiq sizga bag'ishlanadi. Marhamat.
Mana endi onajonlar. Bitta tanovvur bo'lar ekan. Akamizdan, qaysi akamizdan tushdi? Zakas, sog' bo'ling akajon, boshingiz omon bo'lsin. Onajonlarni tanovvurga taklif qilamiz. Bitta chiroyli tanovvurga o'ynab berasizlar. Ana endi davramiz davom etadi. Yana bitta onaga guldiroz qilib qarsaga chalamiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin onajonimiz. Sog' salomat bo'linglar. Qani ketdik onajonlarimiz. Bitta chiroyli tanovvurga o'ynaymiz.